Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugungi videomizda sizlar bilan sarmoyasiz pul ishlasa bo'ladigan 100% to'laydigan ko'p marta odamlar ham men ham pul chiqarib olgan ishonchli bitta dastur haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshida eslatib o'taman. Agar sizda cheksiz internet yoki Wi-Fi bo'lmasa, misol uchun aynan uyingizda bo'lishi shart emas. Misol uchun kimdir qo'shnisikini ishlatadi, kimdir o'zinikini. Xullas, Wi-Fi'ingiz bo'lmasa, Wi-Fi ishlatmasangiz bu videoni ko'rib o'tirmang, vaqtingiz bekorga ketadi. Agar sizda cheksiz internet Wi-Fi bo'lsa, siz uchun zo'r programma topib qo'ydim. Ya'ni avtomatik o'zi reklama ko'rib pul ishlaydigan, passiv pul ishlaydigan programma haqida 100% to'laydi. Bugun mana shu videoda mana shu programmadan ro'yxatdan o'tib, qanday ishlasa bo'ladi, qanday pul chiqarsa bo'ladi, hammasini ko'rib o'tamiz. Xo'p, e'tibor beringlar, mana shu Fantastic Pet degan programma. Hozir bunga kirib ko'rsatmayman. Birinchi buni klonlab oldim, ya'ni ikkinchi nusxasini oldim. Redmi telefonlarida bor, biladiganlar biladi. Ya'ni nima uchun ro'yxatdan o'tib ko'rsatish uchun mana. Xo'p, kiramiz bu dasturimizga. Xo'p, kirganinglarda sizlarda mana shunaqa asosiy joy bo'ladi. Mana shu yerda Google akkauntinglar bilan ro'yxatdan o'tib olishingiz kerak. Ustiga bitta bosasizlar. Xo'p, mana sizlar qaysidir Gmail'dan tavsiya etadi, shu bilan bosib ketaverasizlar. Trompik io. Misol uchun mana shu Gmail bilan ro'yxatdan o'tishim kerak ekan. Xo'p, mana bu yoqqa isminglar yoz ekansizlar. Uncha shart emas ism, lekin isminglar yozib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Misol uchun men Nursulton deb yozib qo'yaman bu yoqqa o'zim ismimni. Nursulton misol uchun 3 ta 6. Bu yoqda O'zbekiston sizlarda avtomatik turgan bo'ladi. Xohlagan davlatni qo'ysanglar ham bo'ladi, uncha ahamiyati yo'q bu narsani. Lekin O'zbekiston turgani ma'qulroq. Bu yoqda til, o'zi til ko'p emas. Maslahatim shu, inglizcha turaversin yo ruscha, kimga ruscha qulay bo'lsa, mana rus tili ham bor ekan pastroqda. Ruscha qo'yib olishingiz mumkin. Menga ingliz tili qulay. Bo'ldi, mana bu yoqda avatarka belgilasanglar bo'lar ekan. Bu ham uncha muhim emas. Keyin mana bironta avatarka qo'yamiz va bratanni. Keyin next bosamiz. Bo'ldi, mana next bosib ketaveramiz. Finish. Xo'p, ruxsat bera olishimiz kerak ekan. Mayli, ruxsat beramiz. Bo'ldi, bu yoq shart emas. Bu yoqda playmatga kirib izoh yoz deyapti. Bizga 5 ta yulduzcha bos deyapti. Yo, 2 ta bosamiz, keyinroq bosamiz. 5 ta yulduzchani keyinroq ham belgilasanglar bo'ladi, shart emas. Bo'ldi, mana. Endi play ga bosamiz. Xo'p, qaranglar, bu yoqda har xil hayvoncha bor. Har kuni bittadan hayvoncha almashtirib ishlatinglar. Misol uchun bugun birinchi kun quyonchani submit qilib ishlasanglar. Qaranglar do'stlar, hozir bitta reklama chiqadi. Reklama chiqishidan oldin sizlarda bir ikkita ruxsatlar so'raydi. Misol uchun nastroykaga kirib, mana shu ilova uchun ruxsatlarni ber deydi. Nastroykalarga kirasizlarda telefoningizlarda mana shu pet nima bu Fantastic Pet dasturi uchun bir ikkita ruxsatlar bor. O'shani beraverasizlar. Ya'ni bu nima qilyapti, nimaga bo'lmayapti deb o'tirmanglar. Bir izlaninglar, ko'ringlar. Agar tushunmasanglar, mayli Telegramda menga yozinglar yoki kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana dasturimiz shu tarzda ishga tushadi. Xo'p, ekran zapis bo'lyapti ekan. Mana e'tibor beringlar, mana bu yoqda bir qanaqa yozuvlar chiqyapti. Keyin mana bu yoqda hozir vaqt sanayapti. Mana bu yoqda hozircha tezligi 0 bo'lib turibdi. Sababi hozir sizlarga yozib bir nimalar tushuntiradi. O'sha yozuvlar tugagandan keyin bu yoqda tezlik paydo bo'ladi, pul ishlashdan boshlaydi. O mana. Qaranglar, 530 GGS taqsim h bu. Короче, o'rtacha 100 bo'lsa bu normalniy degani. Endi sizlar hozir yangi kirganinglar uchun 500 tezlik beryapti. Mana 530. Keyinchalik bu pasayadi. Keyin nimaga bu kam pul ishlayapti, Wi-Fi mi yaxshi ishlamayaptimi, internetim yaxshi ishlamayaptimi demanglar. O'zi boshlanishida shunaqa kattaroq tezlik beradi, ko'proq pul ishlab olasizlar, boshlanishda keyin sekinlashadi. Shuning uchun aytib o'tib ketdim. Hozir mana X ni bosib, rewardni bosay. Mana o'zim ozgina ulushimni olib oldim, ishlagan pulimni. Qaranglar, mana play ga bosganinglarda aytayapman-ku, birinchi kun quyonchani ishlatib submit qilsanglar, ikkinchi kun misol uchun kuchukchani ishlatinglar, uchinchi kun mana mushukchani. Ana shunaqa har kun kam-kam ishlaylar. Bunda ertalabdan kechgacha ishlasanglar baribir baraka bo'lmaydi. Kam pul ishlaydi, arzimaydi xullas. Kechikgan vaqtinglarga. Shuning uchun har kuni kirib 1 soatmi yoki misol uchun 1 soat YouTube bekorchilikka Instagram, YouTube'da shorts, reels ko'rmasdan 1 soat ishlasanglar bo'ladi, to'g'ri? Ko'p ishlab bermaydi. Zato sizlar misol uchun 1 soat avtomatik reklama qo'yishga qo'yib qo'yinglar, telefoningizdan zaryadga tiqib, bu yoqda o'zingizlar misol uchun dars qilinglar yoki kitob o'qinglar yoki sport bilan shug'ullaninglar
yoki bir ishdan qolib ketayotgan bo'lsanglar, hadeb ijtimoiy tarmoqlarda vaqt ketkazib, uyinglarda Wi-Fi yoki cheksiz internet bo'lsa, mana shu dasturdan ishlatib o'tirsanglar bo'ladi. Bu albatta, misol uchun ishi bor odamlar yoki nima deydi, telefonda boshqa seryozni ish qiladigan odamlar uchun emas, telefonga chalg'ib qolayotgan odamlar uchun yoki ish paytida telefonga chalg'ib qolayotgan odamlar uchun tavsiya beraman bu narsani. Shu ish vaqtida chalg'yapsizlarmi? Qarayapsizlar, Wi-Fi bor. Shunday kirasizlar, avtomatik reklama reklama ko'rishga qo'yib qo'yasizlar, bo'ldi, o'zi ishlab yotadi. Bu yoqda sizlar chalg'imasdan ishlarni qilasizlar. Xuddi shunaqa. Aytib o'tib ketdim. Misol uchun sizda oyiga 20-30 giga beradimi, farqi yo'q. Bu baribir internetingizni yeb tashlaydi. Shuning uchun qachon cheksiz internet yoki Wi-Fi ishlatsangiz, keyin bu dasturdan foydalaning. Xullas, menimcha ko'rsatib o'tib ketdim. Bu klon versiyasi edi. Mana ikkinchi program Redmi'larda shunday qilib ikkita qolsa bo'ladi. Mana bu birinchisi, mana bu ikkinchisi. Xo'p, endi men asosiy akkauntimga kirib olaman, ya'ni asosiy shu pul ishlagan akkauntimga. Xo'p, ozgina kutamiz kirib olishini. Mana kirib oldi. E'tibor beringlar, menda 78 sent yig'ilib qolgan ekan. Undan oldin mana chiqarib ko'rsatgan pullarimni ko'rsataman sizlarga, ya'ni chiqargan pullarimni. Xo'p. Qani? Mana see transaction, ya'ni pul o'tkazganlarimni ko'rish. Undan oldin atigi 2 marta pul chiqarganman. To'g'risini aytaman, qaranglar. Ancha oldin bittasini 24-yil, bittasini 25-yilning yanvarida, xullas ancha bo'ldi, necha oylar bo'lib ketdi, esimdan chiqib ketibdi. Ya'ni esimga keldi. Ham o'zim sizlarga pul chiqarib ko'rsaman, video qilaman, ham o'zim ham pul ishlayman, ham boshqalarga tavsiya qilaman deb bu narsa esimga kelib qoldi-da, sizlarga mana video qilyapman. Endi bundan keyin o'zim ham bo'sh vaqtlarimda telefonga, misol uchun Instagram, YouTube'ga chalg'imasdan, ya'ni o'zimga kerak bo'lmagan videolarni tomosha qilish o'rniga mana shu programmada ishlab boraveraman sizlar bilan birga. Albatta sizlarga ham tavsiya etaman. Qachonki shu telefonga chalg'ib qolayotgan bo'lsanglar, vaqtinglarni olib qo'yayotgan bo'lsa, mana shu dasturni ishlatishni tavsiya beraman. Xo'p, mana 2 marta pul chiqarganman, 62 sent, 98 sent. Bugun ham mana 78 sent chiqarib ko'rsatamiz, lekin albatta o'ziga yarasha komissiyasi bo'ladi. Xo'p, mana bu yoqda Payer'ga chiqarsak bo'ladi. Biz Binance'ga, lekin mana UP'ni bilmadim nimaligini. Mana boya O'zbekistonni tanlab qoldirsanglar yaxshi bo'ladi dedim-ku. O'zbekistonni tanlab qoldirsanglar sizlarga tavsiya beradi, mana shularga chiqaringlar deb. Mana. Xo'p, Payer'ga bosamiz. Biz Payer'ga pulimizni chiqarmoqchimiz. Confirm. Xo'p, mana yoqda Payer raqamimizni yozib qoldiramiz. Men uchun Payer'ga kiramizda Payer raqamimizni nusxalab olamiz. Xo'p, Payer raqamimizni hozir nusxalab olamiz bu yoqdan. Nusxaladik. Endi bu yoqqa joylashtiramiz va bu yoqqa chiqarib olmoqchi bo'lgan barcha summamizni yozamiz. 0.78. Bizdan endi qanchadir komissiya olib qoladi degan, yaxshigina olib qoladi. Mana 5% olib qolar ekan. Xo'p, verifyga bosamiz. Xo'p, confirm. Qaranglar do'stlar. Sizlar birinchi marta pul chiqarishinglardan oldin yuzinglarni tasdiqlashni so'raydi. Mana yuzinglarni tutasizlarda Face ID, ya'ni yuzinglarni tekshiradi. Haqiqiy odam ishlatyaptimi, buni qanaqadir robot ishlatmayaptimi, sun'iy intellekt ishlatmayaptimi degan maqsadda yuzinglarni tasdiqlab oladi. Shunisi bor bo'ldi, u qiyin emas uncha. Xullas, yuzinglarni tasdiqlab olasizlar birinchi marta pul chiqarishda. Men undan oldin 2 marta chiqarganman, shuning uchun so'ramayapti. Xo'p, confirmga bosdim. Bo'ldi, mana pulimiz chiqarishga qo'yildi. Endi ozgina kutamiz. Soatimiz mana 15:30 ni ko'rsatyapti O'zbekiston vaqti bilan. Men videoni pauza qilib turaman. Pul kelib tushsa, reski videoni davom ettiraman. Xo'p do'stlar, ko'rishlar mumkin. Pulimiz kelib tushibdi. Mana 0.78 chiqarishga qo'ydik. 0.73 bo'lib kelib tushibdi. Yaxshigina komissiya olibdi. 5% emas, 5% dan ko'proq olgan. Mayli, zato pulni to'lab beradi. Bu Givi programmalari, Givi dasturlari, mana shu Fantastic Pet ishlab turgan dasturimiz ham o'zi Givi degan kompaniya, o'sha Givi dasturchilar tomonidan ishlab chiqarilgan programma hisoblanadi. O'sha avtomatik o'zi reklama ko'radi. Xullas, aytganimdek, Wi-Fi yoki cheksiz internetingiz bo'lsagina ishlating. Misol uchun siz seryozni telefonda ishlar qilasiz, boshqa onlayn ishlar qilasiz. Bu narsalarga nima qilib o'tirmang, yaqinlashib o'tirmang. Qachonki sizning telefon vaqtingizni olib qo'yayotgan bo'lsa, mana shu programmani ishlatishni tavsiya etaman. Xo'p do'stlar, mana balansimiz ko'rib turibsizlar, 0 почти hech nima qolmagan. Endi bugun sanamiz 10-aprel. Qani sizlar bilan $1 qancha vaqtda yig'aman? Qani bir haftadami, balki 5-6 kundami, yana ko'ramiz. Может 10 kunda yig'ilar, har kun 10 sent ishlab. Buni sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Mana 10-aprel bugun taxminan soat 5 larda video joylanadi YouTube'ga. Keyin ko'ramiz qani qancha vaqtda $1 yoki undan ko'proq yig'amiz.
Do'stlar, videomiz shundan iborat edi. Mana sizlarga ajoyib sarmoyasiz pul ishlasa bo'ladigan programma haqida ko'rsatib berdim. Ro'yxatdan o'tishlar, boshqasi hamma qo'shimchani tushuntiriladigan joylari bo'lsa tushuntirib o'tib ketdim. Agar bironta tushunmaydigan joyingiz bo'lsa, mana shu kommentariyada yozib qoldiring yoki Telegramdan kanalimni ham qoldiraman. O'sha Telegram kanalimga o'tib, mani lichkam topsangiz bo'ladi. Yoki o'sha bironta kanalni gruppasi ham bo'ladi, bilsanglar, chati. O'sha chatga yozib yuborsanglar, men javob beraman. Albatta, qo'ldan kelguncha tushuntirib o'tib ketaman sizlarga. Xo'p, do'stlar, YouTube kanalimiz mana shu ko'rib turgan videolar mana shu YouTube kanalda chiqadi. Trompik yo do'stlar, uzr bu kanal emas. Boshqa kanal bu. Mana Trompik Master kanalda chiqadi videolar. Albatta do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar, like bosinglar, kommentariyada qanaqa savolinglarmi, izohinglarmi yo qanaqadir bir yozmoqchi bo'lgan gapinglar bo'lsa yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.